Assalomu alaykum, azizlar. Bugun men Mega Mang'it 3-qavatda Yulduz Shahnozalarning tikuvchilik sexiga keldim. Bu yerda sizlarga eng zo'r tikuvchilik sirlarini o'rgatamiz deb turgan singillarimiz bor ekan. Sizlarga noldan tikuvchilik o'rgataman dedi. Yangi kurs ochyapti. Yo'q, men bilaman, tikuvchilikdan ozgina bo'lsa ham xabarim bor degan qizlarga ikkinchi поток kursdan ochyapti. Ularning narxi arzonroq, noldan tikuvchilik o'rganayotgan qizlarimizga qimmatroq narxlarda bo'ladi deyapti. Telefon nomerlar qoldiraman, xabarlashib kelsangsizlar bo'ladi. Bu singlimlarimiz ana shu yerda turgan kiyimlarning barisini o'zlari ishlab chiqarishadi. Hozirgi kunda bozorga, do'konlarga topshirib o'tiribdi. Agar siz ko'ylakdan tiktiraman yo ko'ylak tiktiraman, вечерний kiyimlar tiktiraman desangiz, telefon nomerlarga xabarlashsangiz, xohlasangiz bo'lsa, uyingizdan chiqmagan hollarda telefonlashib, kiyimlar buyurtma qilib, tovarlar o'zlaridan bo'ladi. Xohlagan turdagi tovaringizdan, xohlagan turdagi materialingizdan, xohlagan turdagi fasonlaringizni tigib berish xizmatlari mavjud. Bundan ham tashqari, bu yerga kelsangiz, tikuvchilikning birindan sirini o'rgansangiz bo'ladi. Bu qizlarimiz tikuvchilikni pardalardan o'rgatamiz deyapti. Agar siz parda bo'yicha, kiyim kechak bo'yicha, qanday bo'yicha sizga tikuvchiliklarning sirlarini o'rganaman desangiz, bemalol murojaat qilib kelsangiz bo'ladi. Yo uyima parda tiktiraman desangiz, uyingizning dizaynini, pardangizning dizaynini tashlab bersangiz, pardalarni o'zlaridan xarid qilib, hamma narsasi bilan sizga tigib taxlab beradi. Narxlarni o'zlari bilan kelishasizlar. Tikuvchilik kursini 20 aprelda start beryapti. Tezroq joylaringizni bron qiling, ko'p odam olmaydi, shuning uchun tezlashasiz. Sizlarga aytacağım, har xil eng so'nggi fasondagi, modadagi kiyimlarni tigishni o'rgatadi. Sizga tikuvchilikning eng qiyin tarafidan eng ansot tarafigacha o'rgatib, sizni tezroq daromadga chiqishingizga yordam beradi. Telefon nomerlar qoldiraman, telefonlashib yozilishingiz mumkin. Yulduz Shahnoza tikuvchilik sexining adresi Madaniyat markazining ro'parasida joylashgan Mega Mang'itning 3-qavatida Yulduz Shahnoza tikuvchilik sexi. Kelaverasizlar. Telefon nomerlarida telefonlashib, sizning qanday murojaatingiz bo'lsa, bemalol tinglaydi. Qizlar zo'r ishlar olib boradi bu yerda.